Dostlar bize bugün Bağat Armada Enerji'nin yanarık filialındamız. Xudo xolasa Ekber ağam bilan bir qator endi noldan tushuntirib boramiz. Ekber ağa, tushuntiradigan bo'lsak, endi menimcha temani bildingizlar, quyosh paneli bo'ladi. Klientlar keladi masalan, necha panel bor, necha kilovatt dasturi shuni bir qator tushuntirsangiz. Bobbek hamma klient nomini xohlasa shu paneldan topib beramiz. Jinko, Longji, unda Longji, Jinko eng trenddagi, eng qadavoy panellardan bo'lib turibdi, lekin klientimiz misol uchun boshqacha panel xohlasa, buni ham qo'yib beraveramiz. Aha, tushunadi. Nima dedi? Endi qarang, ustanovkasi, keyin uni apparatlari, simlari necha bo'ladi? Qisqasi hamma narsasi o'zlarimizdan bo'ladi. Ustanovkasi, apparatlari, simlari, uchotchikacha bo'lgan yerini rasxoti o'zlarimizdan bo'ladi. Ha, bo'ldi, tushunadi. Hozir endi bu kilovatda necha narxlanadi bu? Shuni baholashni aytasiz. Hozirgi vaqtda 1 kilovat uchun davlat 1000 so'mdan subsidiya jazib turibdi. Quyosh panel qo'ygan xonadan misol uchun 10 kilovat qo'yadigan bo'lsa, 10 kilovat plus minus 1 million 700, 1 million 800 ming so'm pribul daromad akkaplab turibdi. 1 kilovatini 1000 so'mdan sotib oladi davlat. Ha, bo'ldi, tushunadi, gap yo'q. Hozir endi siz xalqimizga necha so'm olsalar, shuni necha kilovat olsalar daromad ko'rish imkoniyati bo'ladi. Endi kisadan kelib chiqib qo'yaveradi. Eng normalnisi xo'jalik uchun hozirgi vaqtda 20 kilovat bo'lib turibdi. 20 kilovat. Ya'ni misol uchun bir xo'jalik bir oyda bir svetini 300 ming so'm pul tashlaganda bir xo'jalik bir oyda 20 kilovatlik quyosh paneli qo'ysa 300 ming so'mdan to'lamaydi. 2,5-3,5 million arasında daromad oladi. Gap yo'q. Shunda bom shuning daromad ishlaydi bom. Ikkisi почти bir xil hisobi. To'g'ri? Tushunadi. Gap yo'q. Endi holova yetib turgani ishi, to'g'rimi? Ha. Gap yo'q. İkisini farqini oldirsangiz, ikkisini farqi razmerida bo'ladi. Misol uchun, bu yerda hozir Longji Haymo X10'ni 650 vaqtlik turibdi bu yerda. Jinko'ni 625 vaqtlik turibdi. Biz klient bilan dogovor etgan vaqtida kilovatda dogovor etamiz, to'g'rimi? Ha, kilovat. Bu Longji kilovatdan o'tadi. Misol uchun 10 kilovatda dogovor etsak, 16 dona panel bo'ladi. 16 panelimiz 10 kilovatda o'tadi. Shuni hisobini ko'p joyda bu Jinko'ni sifati zo'r, shuning uchun qimmat deb aytiladi. Lekin bu razmeri kilovatda o'tgan hisobga sal qimmatroq chiqadi. Hozir shunda shundan 16 donasi 10 kilovat bo'ladi, to'g'rimi? 625 vattlikdan 16 dona panel 10 kilovat quyosh stansiya bo'ladi. Aha, endi eng qiziqlari bahosini necha oladi? Baholari subsidiyasiz xarid etadigan bo'lsalar 40 million 38 millionda qilib beramiz. 10 kilovatini. 1 kilovat shunda 4 million 3 million 800 bo'ladi. Kilovatni hisoblab. Subsidiya bilan oladigan bo'lsalar 3 million 200 3,5 million arasında qo'yib berib beramiz. Ha, bunday xizmatlar ham bor. Ha, subsidiya berib turibdi, ajratib turibdi davlat. Shu subsidiyadan foydalanaman deydigan bo'lsalar, kilovatini 3,5 3 million 200 arasında qilib berib beramiz. Undan shu hamma xalq fondiy foydalanib biladi subsidiya. To'g'ri? Bu subsidiya kimlarga beriladi? Ya davlat ishini ishlashi kerak. Yo'q, uning shartlari yo'q. Boy, kambag'al, o'rta xol degan gap yo'q. Kadastr bo'lsa bo'ldi nomida. Misol uchun bir odam nomida 2 kadastr bo'lsa, 2 joyini ham subsidiya beradi. Ha, bir odam odam. Gap yo'q ekan. Zo'r ekan do'stlar. Yo'rarasa ekranda og'am nomerlari bo'ladi. Shunda noldan polisi yuzingizga o'rnatib berasizlar. Ta uchirishgan bo'lgan variantda. Noldan deganda Bobubek ishlarına marhamat berib o'tishingizni aytaman. Qarang, teyni profillari 2 4lik profil ishlatiladi. Kriplenalari alyuminiy bo'ladi. Nivelleri svarka bo'lmaydi, e'tibor beramiz. Bular boltka 2 da turadi. Teylarni ham ko'rsangiz bo'ladi. Teylar ham boltka 2 svarka bo'ladi. Bular qo'yilishdan oldin bir kun burun kraskalarni zangni oldin olish uchun kraskalarni chiroyli qilib keyin qo'yiladi. Hozir oxirgi vaqtda ko'p shamol bo'libdi. Shamol chidamli mahkama ustanovka qilinadi, to'g'rimi? Vallahi garantiya beramiz. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Shunda simni ichga oladi, alyumin, mis. Simlari shunday ko'rib turgan simlaringizdan foydalanamiz. 10 kilovatlik uchun ko'rib turgan mis simdan foydalanamiz. 10 kilovatli, 20 kilovatli uchun bu simdan, 50 kilovatli uchun bu simdan katta. Endi bular nima bo'ladi? Bular inverter. 10 kilovatlik, 20 kilovatlik inverter. Deya brendina mansub inverterlar bo'ladi. Bular avtomatlar.
Bu DC avtomat, Mhm. o'zgarmas tok. Quyosh panelidan kelib turgan tok bunga ulanib keyin bana o'tadi. Ha, Bu bo'ldi. 3 fazniki. Bu 1 fazniki. Mhm. Bu üzerimizni mahalliy tilda aytganda. Ha, bo'ldi. Tushundim. Bular chaqmoqniki, bular perifernik. Dilim kelishib shu. Bo'ldi, güzel bu. Shunda bundan turlari ko'p dedingiz. Inverterdan. Ha, inverterdan ham shu gap, yangi gap. Panelni ichidan xalosa qilib ko'ramiz dedik-ku. Ha. Inverterni ham klient misol uchun mana Huawei ya Solax qo'yib ber desa, farqi yo'q. Endi Yoki da boshqa brendni aytadigan bo'lsa, hammasidan bois qilib biza. Şimdi qarang, obishni bir hovli joy masalan bir inson uyuna qo'yacaklar, normal bir daromad ko'racakman desalar, bir o'rtacha endi masalan. Duman ko'p emas, oz emas. Üzerinden jiloniyasi desadi onu. Necha so'm atrofida qo'yib biladi. Taxminan necha kilovatlarni tavsiya qilasiz xalqqa? Endi ko'pincha hado yetdi. To'lishajak bo'lsalar, 10 grid sistemada qo'yaman desalar, tavsiya etaman 20 kilovatni. 20 kilovat. 20 kilovat yaxshi effekt beradi. Taxminan necha so'm bo'ladi endi shu? 20 kilovat subsidiya bilan 63 million qilib berib bilamiz. 63 milyon. Menimcha zo'r bo'lsa, o'zi yana 39 milyon so'mlab turmaysizmi? 20 kilovat ku. Ha, bonuslar ham bo'ladi bitta. Ava. Gap yo'q. Hisoblandan 33 milyon so'mdan sal ziyodda dizmi? Ava. Shunda hisoblaganingizda 66 milyon so'm bo'ldi. Lekin bunda 20 kilovat sal kilovat istalgan sayin puli sal arzonroq boradi. Gap yo'q, xudo xolasa ekranda ham nomerlari batafsil so'rab olsangiz bo'ladi. Manzil nerede oladi? Manzil Yangiariqda xalq tili bilan aytganda ban taraf Ma'lub ko'chadan kelaverishda Xanqa qarab burilishimizdan chapga burilamiz. Stopdan. Biz stop bizni Yangiariqlar biladi. Stopdan chapga qarab burilgan ikki ta zdaniya. Bandan park tarafdan kelaverishda shu sitafora yetmay o'ng qo'lda ikki ta zdaniya. Tushunarli. Aga endi bu kuru uyni tom qismina qo'yiladimi yo past tarafdan qo'ysak? Men qalan yere qo'yib beramiz. Farqi yo'qmi? To'g'ri. Endi hozir ko'p bulutli kunlar bo'lishi mumkin, yuzak qish oylarini ish qiladi. Shuni tushuntirib bersangiz. Demak, endi klientlar baribir hozir pul ishlamanda qolishi mumkin, endi havo bulut bo'lishi mumkin. Ko'pchilikda boshindinda o'y fikr bor. Bulutli ishlamaydi degan narsa. Lekin bu narsa yaxti bo'lsa bo'ldi. Quyosh paneli. Misol uchun oddiy quyoshli kunda meni uyimda o'zi 20 kilovatli quyosh stansiya bor. Oddiy işi büyük pagodada 140 kilovat, 145 kilovat işledi. Şimdi bulutlu boğan günde şunu 90 kilovat, 95 kilovat işledi. Lekin nöyle çıkamaydı. İşi benim. Yok diyenler şunda 80-90 milyon tapadı gün. Ava, 20 kilovatlı quyosh stansiya tapadı. Gap yo'q degan bo'lsa,